ingahorda sho amonulloxonning aksi va kobulda abdul ali mazorining haykalini kim buzib tashlagan buning ortida qanday dalillar turgan ko'zgu dasturida bu mavzuni tahlilga olamiz salom men feruz Rahimiman. bugun kun tahlilida yaqinda kobul g'arbidagi maydonda afg'onistondagi shiya va hazorlarning sobiq rahbarlaridan biri abdul ali mazoriy haykali vayron qilingan edi shuningdek ningarhordagi to'rxam chegara nuqtasida 20 asr boshlarida afg'onistonning shohi amonulloxonning qoralangan suratini o'chirib tashlayotgani aks etgan video ham ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bu amallar ortida qaysi odamlar va nima sababdan bu ishlar amalga oshirilgani noma'lum lekin tolibonning yuqori martabali mulozimlari sho amonulloxonni tanqid qilib kelgani aniq guzorishni tomosha qiling afg'onistonda tanqidchilari deyarli bo'lmagan va haligacha muxlislari ko'p bo'lgan amanulloxonning yuzi o'chirib tashlanishi har qanday muxolifat belgisini yo'q qilishga harakatdir afg'oniston xalqi uchun amanulloxon erondagi shoh va turkiyadagi otaturt bilan deyarli bir xil o'rinda turadi tolibonning unga bo'lgan munosabati nihoyatda salbiy tolibon hukumatining oliy tahsil vaziri amanulloxon afg'onistonga g'arbdan behayolikni olib kelganini ma'lum qildi Nangarxordagi mashhur suratlardan birida amanullaxonning yuzi o'chirib tashlanishi ko'p tanqidlarga sabab bo'lgan edi kobulning eng mashhur chorrahalaridan biri Vaqtot xizbining o'ldirilgan rahbari abdul ali mazoriy nomiga atalgan bo'lib uning yuzi gach bilan qoplangan afg'onistondagi ko'plab xazoralar hamda shiyalar uchun abdul ali mazoriy o'ta muhim rahbar bo'lgan u bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yilda tolibonning asirida o'ldirilgandi uning vorisi muhammad muhaqqiq tolibon hukumatini abdul ali mazoriy haykalini buzganlikda ayblab bu ishni u milliy ozchilikka ruhiy va diniy bosim o'tkazish uchun qilingan deb aytdi hozirda tolibon hukumati bu ikki holatga munosabat bildirmagan bu hafta ushbu yig'inda tolibon hukumatining itloat va farhang vazirligi rasmiylari bir necha chorraha va ko'chalarning nomlarini o'zgartirib eski nomlariga qaytarish kerakligini ma'lum qildi yo'llar chorrahalar va barcha minoralar hez millatchilik yoki zo'ravonliklar bilan mardum nomi bilan atalgan bu holat afg'onlarga ma'qul kelmaydi muhimi xalq tomonidan kelishilgan nomlarni qo'yish kerak afg'onistondagi milliy ozchilik va hizblar nomi bilan atalgan joylar nomini o'zgartirilishi nozik masala bo'lib tolibon hukumati bu bilan cheklanmaydigan ko'rinadi sobiq jamhur rais hamid karzayning sharafiga nomlangan kobul havo maydonining nomi o'zgartirilgan abdul ali mazoriy haykali ham bomyondan olib tashlangan va ahmad sho masud sharafiga nomlangan chorraha nomi ham o'zgartirilgan ushbu holat tarix mamlakatni zabt etuvchilar tomonidan yozilishining yaqqol misolidir albatta eslatib o'tish kerakki bundan avval ham bunday ishlar amalga oshirilgan misolroq amir Alisher navoiyning haykali ham mazor sharif shahrida vayron qilingan edi tolibon archan rasmiy bir shaklda akslar va haykallarni vayron qilinganini tasdiqlamagan biroq tolibon haykal va akslarni islomga qarshi bo'lganini ta'kidlab aniq siyosatni ilgari olib borgan hamkorim fazlil ahmad yolg'iz hozir men bilan studiyada tolibon bu marta biron nesa aytganmi endi tolibon hozirga qadar bu so'nggi voqealar to'g'risida hech narsa aytmagan va bu hodisalar kim tomonidan uyushtirilgani haqida ham bizga hech narsa ma'lum emas lekin tolibonning amri ba ma'ruf va nahi az munkar vazirligi yunomonning shu ularning uch yillik qilgan ishlari haqidagi hisobotiga munosabat bildirdi va bu katta bir e'lomiyada bu xususda bir shaklda ishora qilgan unda juda zarur bo'lgan tasvirlar istisno boshqa bu odamlarning fikrini chalg'itadigan va bolalar ongiga manfiy ta'sir qo'yadigan tasvirlarga ehtiyoj yo'q va bu shunday tasvirlar islomga ham man qilinadigan degan, degan fikrni bildirgan ba'zi bir tanqidchilar esa tolibonning mana shu payomi to'g'ridan to'g'ri təğrı bunga javob javob deb tanqid talqin uh, qilmoqda lekin xorijda uh, uh, istiqomat uh, qilayotgan uh, siyosatchilar to'g'ridan to'g'ri bu tolibon ishi degan fikrni bildiryapti va bu hozir ham jiddiy bahsi munozaralarga sabab bo'lib kelmoqda albatta bu ishlar mana videolarda ham ko'rganimizdek ochiq kunda amalga oshiriladi va ayniqsa shaharlarning qoq markazida va u yerda tolibonning huzuri ostida amalga oshiriladi demak aksariyat shuning uchun ham bu amal toliblar tomonidan amalga oshirilib kelmoqda deb aytiladi mana endi shuni tarixchasiga qarasak bundan oldin ham shunaqa hodisalar ro'y bergan aytganingizdek bundan oldin ham mana xuddi mozori sharifdagi navoiy hazratlari haykali shu so, gach bilan yuzi qoplandi keyin jovuzjon markazi shibirg'on shahrida shu shoyo'l yonida joylashgan devorda navoiyning katta bir surati chezilgandi u surat ham att olib tashlandi o'sha surat bilan hatto o'sha devor ham o'pirilib tashlandi keyin bu necha kun shu akslar nimalar yo'lga toproqqa bulanib yotdi lekin o'sha vaqtda ham bu jiddiy munosabatlar sabab bo'lgandi o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi bunga xavotirli munosabat bildirdi afg'oniston vakillari mana shu merosimiz va shu yodgorliklarni saqlashga va'da bergan dedi de. lekin hozirga qadar mana biz olgan ma'lumotlar asosida bu haykal o'sha avvalgidek qolgan hech qanday bir unga o'zgarish olib kelinmagan shuningdek bu tolibon esa mana shunday hodisalarga hech qanday bir aniq javob qaytarmaydi va ulardan buhusida aniq javob olish ham nomumkin chunki ular mana shunday haykallarga qarshi bo'lgan hatto bu mozori sharifda keyin mana bu badaxshonning kishim tumanida ham shunday to'rt yo'llarda mana chavandozlar otlarda o'ltirgani ular ham birinchi marta qudrati kelishi bilan ularni olib tashlagandi mana endi albatta shaharga chiqsangiz bozorga chiqsangiz devorlardagi akslar ta'limga tashviq qiladigan akslar ular ham o'zlari qoro qilingan do'konlarda esa monikinlarni boshlari yo'q tanasi bor ana endi aholi bularga qanday munosabat ko'rsatyapti endi aytganingizdek shunday mana endi bundan oldin ham shu shuhadoy park deb joijonda joylashgan shu jimbish shu urushlarda qurbon bo'lgan askarlari ko'milgan o'sha o'shalarni akslarini albatta olib tashladi hatto mana o'sha yerda duo qilishni borayotgan odamlarga ham to'sqinlik qilgani aytilyapti albattaki mardum o'sha paytda hozir ham bunday hodisalarga munosabat bildirib kelyapti lekin bu munosabatlar ham ko'proq afg'oniston ichkarisidan emas balki tashqaridan bo'lgan odamlar va ko'proq ijtimoiy tarmoqlar bilan cheklanilib qolgan va bu faqat buni odamlar tanqid qilyapti lekin afg'oniston ichkarisida odamlar bilan bu hista suhbat qilsangiz juda ehtiyotkorlik bilan fikr bildiradi hatto xabarnigorlardan muxbirlardan ham bu husda savol qilsangiz ular ham ortiqcha javob bermaydi chunki tolibon mana bunday hodisalar borasida javob berishni taqiqlab qo'yganlar hatto xabarnigorlarda ham ularning aytishlaricha bu hista javob bermasliklarini aytganlar lekin mana oldingi davrda mana endi jamhuriyat tuzumi davrida mana shunday hasos masalalar agar bo'lganda mardimlar ko'chalarga chiqib keng e'tirozli namoyishlarni e, uyushtirardi ayniqsa mana bu e, bu abdulali mazoriy kabi e, muhim shaxslarning haykallari buzilganda bu albatta ki keng munosabatlarga sabab bo'lib e'tirozli namoyishlar o'rnatilishi mumkin edi rahmat fazlil ahmad yolg'iz demak afg'onistonda haykallar va taniqli shaxsiyatlar akslari yo'q qilinayotganiga oid tahlil edi albatta siz ham borib fikringizni biz bilan o'rtoqlashishingiz mumkin siz nima deysiz